Voy voy, shogird, kecha ichganimiz nima edi u? Uksmidi, kislotamidi, bosh yorilay deyapti-ku. Qanday ochsa ular bosh og'rig'idi? Aka, menda ochilish zo'r usuli bor. Faqat qo'shimchasiga qitay qitay bosamiz, ochiladi. Pulingiz bormidi? Bor. Menda shu bor. Menda ham 10 ming so'm. Aka, bu pulimiz yetmaydi-ku. Lekin kayfiyat tushirmang. O'na kelayotgan akani boplaymiz hozir. Ha, aka, bir minutga qarab yuboring. Tinchlik, tinchlik aka. Keling, siz bilan bir o'yin o'ynaymiz. Mayli, qanaqa o'yin? Ha, yo'q o'yini. Yo'q degan yutqazadi. Mayli, o'ynab ko'ramiz. Faqat 10 ming so'mdan boshlaymiz. Tashlang pulni. Mana. Aka, oldin bu o'yinni o'ynaganmisiz? Yo'q dedingiz, yutqazdingiz. Yi, yana o'ynaymiz endi 20 mingdan. Aka, давай mi? Давай. Nima bo'lsa bo'ldi. Aka, agar yutsangiz, bizga qitay qitay berasiz. Yo'q. Yana yo'q dedingiz. Yutqazdingiz. Nima bular? Hozir bor. Yana o'ynaymiz oxiri. Endi hammasiga o'ynaymiz. Hammasigami? Давай. Давай. Yigitlar, yutqazsam, faqat pulini ertaga beraman. Ayo. Yutqazdilar, ey. Somsalar uzildi, planlarimiz buzildi aka. Hasratim ham qolmadi endi. Mana suvni bosib o'zi.